Soat nechi bo'ldi? Qayerda yuribsan? Qaysi palakat mani to'rtimni yiqitdi? Yur, kelin kutyapti. Bo'ldi qizim, yig'lamagin. Bo'lar ish bo'ldi. Xullas o'rtoqlar, men kuyovman. Ana kuyov keldi. Va men hammanglarning oldida bo'lajak turmush o'rtog'im kelindan uzr so'ramoqchiman. Gulim, meni kechir. Hayotimizdagi eng muhim kunda kech qoldim. Lekin buni ishon, o'tayam jiddiy sababi bor. Iflos. Nima bo'ldi? Shoshotuvdim-da, bir soatda ulguramiz, Nargiz. Iflos, bugun seni to'ying, jinnimisan? Bir soatda otdi-yu, ulguraman. Ursang o'lsa-da. Voy bechora nogironchor. Ko'rdingmi qizim? Ish qilib aniq cholmidi? Hey, Voy, nima menga ishonmayapsanmi? Nima seningcha xiyonat qilib yuribmanmi sen? Unda kastimizga nima qildi? Qani qatiga qaysidir palakat tekshir. Qaysi palakat dasturxonni kastimimga boylab qo'ydi? Yor yori ulan. Stop, qanaqa yor yor? Ey, hech bo'lmasa valsga tushaylik, to'yimiz bo'lyapti bugun, to'g'rimi? Man san uchun aytyapman, artistlar ham ketib bo'lgan o'sha. Tezroq chiq. Hay hay. Ha, hech bo'lmasa shampanskiy ochaylik. Boyagi aniq cholmidi? Nima men senga xiyonat? Kechir. Shu qaysi iflos yuvmay chiqdi, ha? Y'all gon' make me lose my mind.